Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yo'q aka, sizdan xafa emasman. Ishga qaytish kerakligi uchun shoshiyapman. Hali qaynonamning uyiga o'tib, bola chaqam bilan ham ko'rishishim kerak. Oilang qaynonangnikidami? Rasuljon dardini dasturxon qilgisi kelmadi. Shunchaki vaqtinchaga deb qo'ya qoldi. Najmiddin gap nimadaligini fahmladi. Rasuljon qaynonasining uyi tomon oshiqdi. Rasuljon o'tgan fursat davomida qilmishlari uchun yaqinlariga nisbatan ko'nglida alam bor edi. Qondoshlari uning ulushini ham bo'lishib olishganini bilgach, alam nafratga aylandi. Rasuljon alam ustida ulushidan voz kechgandi. Aka-opalari buni juda yaxshi bilishardi-ku. Rasuljonning niyati boshqa edi. U ulush masalasini hal qilganidan so'ng xotinining oldiga o'tib, Zarina, mana ota uyimdan ulushim demoqchi edi. Endi nima deydi? Sizlarni sog'indim. Bir ko'rib ketay deb keldim deydimi? Rasuljon qaynonasining darvozasiga yaqinlashgach, ich-ichidan titroqli hayajon uyg'ondi. Bu qanday tuyg'u? Hadikmi, sog'inchmi? O'zi ham tushunmasdi. Bir zum darvoza yonida turgach eshik qoqdi. Darvozani Zarina ochdi. "Yaxshimisan, Zarina?" dedi Rasuljon. Zarina qisqagina qilib, "Keling," dedi-yu yon tomonga tislandi. Rasuljon hovliga kirdi. Qo'lidagi shirinliklar va yeguliklar solingan paketni xotiniga uzatgach, ko'zi hovlida o'ynab yurgan o'g'ilchasiga tushdi. Bolakay ham otasini ko'rib dada degancha yugurdi. U o'g'ilchasini dast ko'tardi. Ikki yuzidan o'pib bag'riga bosdi. Hovli o'rtasidagi so'rida qaynonasi o'tirardi. "Keling, kuyov." Nafisa opaning ovozida soxta mulozamat sezildi. Rasuljon qaynonasi bilan ko'rishdi. "Bir aylanib kelibsiz-da," dedi Nafisa opa istehzo bilan. "Ha, bolalarni ko'rib ketay deb. Tuzuk, ishlar yaxshimi? Uy-puy olay deb qoldingizmi?" Bir oy ichida uy sotib olish oson ish emasligini qaynonasi yaxshi tushunadi-ku. Nima demoqchi bu gapi bilan? Rasuljon savolga qisqagina qilib, "Harakat qilyapmiz," deb qo'ya qoldi. "Harakat qilish yaxshi, lekin birovlarning xizmatini qilib yurish bilan." Rasuljon gap ohangidan hammasini tushundi. "Hozir savdo sotib qilyapman," demoqchi bo'ldi. Biroq bu bilan qaynonasi xursand bo'lishiga ko'zi yetmadi. Suhbat qovushmadi. Birozdan so'ng Nafisa opa joydan qo'zg'aldi. "Mayli, mening zarur ishim bor edi," deya qiziga yuzlandi. "Zarina, kuyovga dasturxon yozsang-chi. Axir mehmon shuncha joydan kelgan." Rasuljon qaynonasidan ularni xoli qoldirayotgani uchun minnatdor edi. Bu hovlida qaynonasi kenja o'g'li bilan yashaydi. Qaynotasi ko'p yillar avval olamdan o'tgan. Yo'qsa qaynotasi uning ahvolini tushungan bo'larmidi? Zarina so'riga dasturxon to'shash uchun qo'zg'alganda eri uni o'tirishga undadi. "Zarina, bilaman. Ketdik deganim bilan oldimga tushib ketmaysan. Buni sendan talab ham qila olmayman. Boshpanasi yo'q erkak bilan yashash oson emas. Yaxshimi, yomonmi? 3 yil birga yashadik. O'rtada farzandimiz bor. Men sizdan ajrashib kelganim yo'q. Faqat musofirlikda qiynalib ketdim. Uydan uyga ko'chib yuraverishdan charchadim. Zarina, hozir ishlarim yaxshi. Hamidullo hoji menga shahar chetidagi do'konini berdi. Sotuvchilik qilyapman." "Sotuvchilikmi, hammollikmi, nima farqi bor? Daraxtning soyasida nihol ko'kararmidi? Tijorat barakali ish. Xudo xohlasa, keyinchalik o'zim ish boshlayman." "Do'kon deysizmi? Bu ahvolingizda tuya hammomni orzu qilishday gap. Katalakday uy ololmayapsiz-ku." Bu malomat Rasuljonning yuragini teshib o'tdi. Xo'rligi keldi. O'g'ilchasiga nigoh qadaldi-yu, alamini bosishga urindi. "Zari, xudo haqqi, hozir ishlarim yurishgan. Lekin bu hayot sizlarsiz menga tatimayapti. Ijara uyga borishga yuragim betlamaydi. Yo'q, meni kirimni o'zim yuvib, ovqatimni o'zim tayyorlash qiynagani yo'q. Sizlarni sog'indim. Yolg'izlik jonimga tegdi." "Nima, bizga oson deb o'ylaysizmi? Tanish bilishlarning, qo'ni qo'shnilarning eridan ajrashib kelibdi degan g'iybati menga kerakmi? Men ham odamlarga o'xshab yashashni xohlayman,"
darbadarlikni emas. Ijarada yashayotgan faqat biz emas-ku. Ha, o'z uyidan haydalgan ham faqat biz emasdirmiz. Lekin men to'la to'kis yashayotgan odamlarga havasim keladi. Rasuljon o'ynab yurgan o'g'liga yana tikilib qoldi. Borib o'g'ilchasini bag'riga bosdi. Yuz ko'zlaridan to'yib o'pdi. U o'g'ilchasini qo'yib qaddini tiklaganda Zarina uning ko'zlarida yosh miltiraganini ko'rdi. Mayli Zarina, men qaytay bo'lmasa, hayot bir tekis bo'lmaydi. Mashaqqat, qiyinchiliklarni inson yengib yashashi kerak. Er xotin mana shunday paytlarda sinaladi. Men shu qiyinchiliklarni bir o'zim yengishga harakat qilaman va bunga majburman. Chunki sen ayni damda yonimda bo'lishni istamayapsan. Mayli, yaxshi qol. Rasuljon darvoza tomon yo'naldi. U go'yo o'z baxtidan uzoqlashayotgandek edi. Qalbini cheksiz istirob, qayg'u, xo'rlik egallab olgandi. Rasuljon darvoza tutqichiga qo'l cho'zdi. Shu payt ortidan Zarinaning o'tinchli ovozi yangradi. To'xtang. Oradan 6 yil o'tdi. Rasuljon uchun bu yillar oson kechmadi. Mehnat va zahmatlari tufayli muvaffaqiyatlarga erishdi. Hamidulloh hojining qo'l ostida boshlangan tijoratchilik ishi keyinchalik o'z xususiy do'konini barpo qilish uchun poydevor bo'ldi. Uning ishlari yurishib ketdi. O'zi ish boshlaganining 2 yilida shahar markazidagi ko'p qavatli uylardan 3 xonali uy sotib oldi. Uning ulkan orzusi ushaldi. Zarina xursand bo'ldi. Bir paytlar xoruzorlikda mardikorlik qilib yurgan yigit bo'lganini endi u alamli jilmayish bilan eslardi. O'sha damlarni eslash yuragining og'riqli nuqtasiga aylangandi. Keyingi paytlarda ishi boshidan oshib toshgan. Rasuljon endilikda qurilish xom ashyolarini ishlab chiqaruvchi korxona ochish taraddudida. Uning uchun oyning yorug' kunlari boshlangandi. Darvoqa, endi Malikjonning singlisi bor. Rasuljon marhuma onasining hurmati va xotirasi uchun farzandiga volidasining ismini qo'ydi. Ko'rimsizgina hovlining zangori darvozasi yoniga oq Lacetti kelib to'xtadi. Mashinadan sochiga erta oq oralagan barvasta yigit tushdi. Darvozani qoqdi. Ko'p o'tmay eshik ochilib, ostonada 50 yoshlardagi to'ladan kelgan ayol ko'rindi. "Keling uka, savolomiz boqdi ayol. Hovli joylaringizni sotish to'g'risida e'lon bergan ekansizlar", dedi yigit. "Shunga uyni bir ko'ray deb. Shunaqami? Marhamat." Bekaning taklifi bilan yigit ichkari kirdi. Uy to'liq pishiq ishdan barpo bo'lgan. Maqtovni boshlab yubordi beka. Tashqaridan odmi ko'ringani bilan xonalari ko'p, keng, shinam, hovlisi ham katta. 20 sotiq. Uyning narxi qancha? Dedi yigit. 30 ming dollarga bermadik. 35 deyapmiz. Picha tushmaysizmi opa? Bo'lari shu, dedi beka. 32. Ko'nsangiz, pulni 2 kunda hal qilaman. Xo'jayin bilan maslahatlashib ko'raychi. Opa, bu gaplarni qo'ying, rozi bo'ling. Yomon narx aytmayapman. Lekin ukajon, olganda ham zo'r uy olyapsiz. Tomorqasi ham keng. Imoratni ko'rdingiz, yaxshi qurilgan. O'zi bu xonadonni 7 yil oldin sotib olganmiz. Menga qolsa-ku sotmasdim. Lekin ona shahrimizga ko'chib ketadigan bo'lib qoldik. Bu hovlining oldingi egalari yigit ayolning gapini bo'ldi. Opajon, bu uyning tarixi menga ayon. Oldingi egasi kim barpo qilganini ham bilaman. Beka sergak boqdi. Iye, shunaqami? Demak, hammasini bilasizmi? Bu uyning oldingi egalari biroz mojaroli tarzda. Ha, opa, hammasini bilaman. Kenja o'g'il bola chaqasi bilan ko'chaga badarg'a qilinganini ham. Uy sohibasining ko'zlari pirpiradi. So'ng dedi. Demak, bu tafsilotlarni bilishingizga qaraganda, siz asli shu yerlik bo'lsangiz kerak. Opajon, o'sha kenja o'g'il men bo'laman. Ayol lol qotdi. Xotima, Rasuljonning ota uyini sotib olganligi haqidagi xabar uning tug'ishganlarini ham chetlab o'tmadi. Ertalabdan darvoza eshigi taqillab 3 aka va 2 opa hijolatomuz qiyofada kirib kelishdi.
ularning yuzlariga ulkan nadomat soya solgandi. Rasuljon qondoshlarini ichkariga taklif qilgach, zo'r-bazo'r gap boshladi. "Ota uyimizni qaytarib olganingni eshitib boshimiz osmonga yetdi-ku. Bu bilan bizning xatoimizni tuzatganday bo'lding. Rahmat." "Ha, jur'atsizgina gapga qo'shildi katta opa ham. Ota uyimizni sotib, o'zligimizni yo'qotgan ekanmiz. Katta xatoga yo'l qo'ygan ekanmiz. Ota onamizning ruhini chirqiratdik. Senga ham nohaqlik qildik." "To'g'ri," dedi Kenja opa g'amgin ohangda. "Shu voqeadan so'ng ota onamiz ko'p bora tushimga kirdi. Tinchim yo'qoldi. Yuragimda og'riq uyg'ondi. O'zimni qo'yarga joy topolmay qoldim. Bizni kechir uka. Multiradi o'rtancha aka. Biz nohaq ekanmiz. O'sha uyning pullari arzimagan narsalarga ishlatilib yo'q ham bo'lib ketdi. Barakasini bilmadik. Aniqrog'i, yuqmadi bizga. Bizning oldinlari boshimizni bog'lab turgan ota makonimizni sotib olganingni eshitdi. Qanchalik xursand bo'lganimni bilsang edi. Kechir uka. Kechir Rasuljon." Qo'shildi Kenja aka ham xijolatdan qizarib. Oraga birpas jimlik oralandi. Keyin Rasuljon samimiy jilmayib dedi. "Qo'ysangizlarchi shu gaplarni. O'tgan ishga salovat. Muhimi, hammamiz uchun muqaddas bu dargohni qaytarib oldik." Shu joyda biroz tin olarkan davom etdi. "Oshna, tanish bilishlarimni chaqirib uy to'y qilib bermoqchiman. Sizlarni yo'qlamoqchi bo'lib turuvdim. Kelganlaringiz yaxshi bo'ldi. Jiyanlarimning hammasini olib kelasizlar. Kattagina to'y qilib nishonlaylik." Bu samimiy taklif o'rtadagi no'ng'ay muhitni bartaraf etdi. Hammaning yuzida mamnuniyat ifodasi jilolandi. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.